Hozir samaradorligini oshirishga yangi yo'llarni izlash kerak. Kelishuvni qog'ozga tushiringlar. Bu loyiha emas-da, do'stim. Mamlakat ochilgan sari raqobat kelaveradi. Agile metodologiyasini ko'pchilik tatbiq qilish boshlanadi. Mahsulot tayyor bo'lishini jarayonida oxirida emas, siz mahsulotingizni, loyihangizni doimiy feedback orqali o'zgartirib turishingiz. Vaqt yutamiz. Sifatini, ya'ni klientga yaqinroq nima xohlayotgan ehtiyojini asosida tushunamiz. Kerak bo'lmagan joylarini qoldiramiz chetga va eng asosiy klientni qiziqtirayotgan mahsulot produktimizdagi narsalarga urg'u beramiz. Loyihalar bilan oddiy harakatlarning farqi bor. Mana sizlarga loyihalarni boshqarish. Bir tarafdan oson tuyuladi, ikkinchi tarafdan har doimdek amalga oshirishda sal qiynalamiz. Faqat kichkina bo'lagini cho'nchagiga solish emas, o'shani kengaytirish shoyligi. Ya'ni dunyo qarash ham yetarli darajada keng bo'lish kerak. Assalomu alaykum, hurmatli hamshaharlar, vatandoshlar. Bizani demak coworking markazimizga xush kelibsizlar. Sevgili coworking markazimizga. Avvalambor bilimga intilib yoki umumiy yengillikka intilganingizlar uchun katta rahmat. Sababi bu ham bir bizani mamlakatimizni rivoji, o'zingizlarni yenge demak boshlamoqchi bo'lgan ishingizlar, orzu-havasingizlar bizani faoliyatimiz, bizani filosofiyamizga bevosita bog'liq. Ya, demak, bizani tushunishim bo'yicha videoga ham olishadi. Maqsad bilim bilan bo'lishish. Tayyor bo'lsanglar boshladik. Bu rasm mana oldingizda nima? Attraksion, amerikanski gorki. Xo'p, loyihalarni boshqarishga nima taalluqli joy bor? Nima deb o'ylaysizlar? Juda ham ko'p yo'nalishlar bo'ladi. Yana nima? Demak, qiyoslash mumkin biz. Noma'lumliklar bo'lishi mumkin, ya'ni endi boshlaganingizda hisoblanganligi, aniq hisoblaganligi bu ham bir qaraylik qiziqarli fikr. Ya'ni boshlaganingizda demak muhandislar bu narsani o'ylab millimetrgacha hisoblab chiqqan. Agar sizni og'irligingizni xudo ko'rsatmasin boshqa yo'nalishga ketib qolsa, mana yaqinda viloyatlarda ko'rdik-a, qanaqangi holatlarga olib kelishi mumkin. Yana nima qiyoslash tasavvuringizga keladi? Qo'rqimchilik, zavqlik bo'lishi mumkin. Demak, loyihalarning hajmiga qarab qo'rqimchilik joylari ham bo'lishi mumkin. Xohlasangiz, bitta roligim bor shu yo'nalishda. Xilma-xillik. Yana nima uchun? A? Tekis emas. Demak, tekis oddiy qanaqadir yo'nalish emas, bu juda ham har xil sizni yo'nalishlarga tashiydigan bir loyiha bo'lishi mumkin. Sarguzasht. Jamoa, qarang qiziqarli. Ya'ni siz bir o'zingiz emas, bir nechta odam bilan shu sarguzashtga otlanasiz. Maqsad aniqligi. Qarang, bu ham bitta yana joyi nuqtasi. Mana Mamaddan adashmasam chiqadi-da, borib, keyin qatgadir yetib boradi, ya'ni yoniga. Punkt A bor. Punkt masalan Z deymizmi, A to Z yoki qaysi alfabet ishlatishimizga qarab har doim marshrut bor. Ha? Loyihalarda har doim jarayon bor. Mana bu yerda bu jarayon shakllangan va ko'rsatib o'tilgan. Inson 20 minut ichida, 20 minut davomida eshitgan ma'lumotini 40%ini esdan chiqarar ekan. 20 minut o'tgandan keyin. 6 kun o'tgandan keyin, maslaga hozir bergan qanaqadir ma'lumot yoki sizlar menga bergan ma'lumotni 77%ini nima qilar ekanmiz? Esimizdan chiqarar ekanmiz. Qarang, bu insonni demak, eslash qobiliyatini nuanslarida bu yerda menimcha ham plus ham minusi bor. Sababi yaxshi narsa ham keladi bizani taassurotimizga, ham yomon narsa ham bo'ladi. Agar hamma narsa chiplarimizda saqlanib turganda, menimcha allaqachon jinnixonada bo'lardik. Sababi juda ham ko'p narsa unutishimiz ham menimcha bu juda ham katta qobiliyat. Bir oydan keyin 90% eshitgan, ko'rgan ma'lumotimizni esdan chiqarar ekanmiz o'rta hisobda. Nimaga bu narsani aytaman? O'shaning uchun agar iloj bo'lsa, o'zimizga shpargalka ishlatishimizni tavsiya qilaman. Ya'ni qiziqarli narsa eshitsanglar, kitob, avtor, muallif, videorolik, o'zingizga kichkinagina demak, tezis yozib olinglar. Ertaga bir kun, bir hafta, 10 kun o'tgandan keyin shu narsani
qidirib qo'shimcha ma'lumot olishga sizlarga imkoniyat bo'ladi. O'shaning uchun bu qisqacha tavsiya. Va albatta mana bu qurollar, instrumentlar orqali samaradorligimizni oshirishimiz mumkin. Birinchidan yozib olamiz, ikkinchidan faol qatnashamiz va uchinchidan keyingi kuniga bu materialni bir marta ko'rib chiqamiz. Bu menga rosa foyda beradi hayotimda. Demak, o'zimni telefonim bor. Bu Ali palochka, vruchalochka deydi-yu. Fikrlar kelganda darrov yozib olaman, keyin bu narsani zametkada ko'rib chiqishga va qayta eslab ko'rib chiqishga rosa, demanimcha, har bir boshqaruvchi demak, unumdorligini oshira oladi. Marhamat. Birinchi sizlarga vazifa. Loyihalar bu nima? Ularni qanaqa qilib boshqarish mumkin degan savol. Hozir biz sizlar bilan bir to'rtta bo'lib shu savollarga javob beramiz. Men sizlarga 3-4 daqiqa vaqt bersam-da, shu demak tushunchani 1 minutda gapirib berishga sizlarni demak sizlarga vaqt ajratiladi. Ta'kidni boshlashdan oldin birinchi savolimiz o'zimizga berishimiz kerak. Biz buni qilishimizdan nima foydasi bor? Ya'ni birinchi bo'lib o'zimizni o'ylamasligimiz kerak. Chunki bu jamoaviy bo'lgandan keyin ko'pchilikka xizmat qilish kerak. Ya'ni hozircha demak keling, sizni fikrlaringizni men yozib olishga harakat qilaman. Siz sanab o'tganlaringiz, demak, komanda bo'lishi, ya'ni jamoa dedingiz. Nimaga qilayotganimizni anglashimiz kerak dedingiz, ya'ni bu maqsad to'g'risida gap ketyapti. Motivatsiya bo'lish kerak, ya'ni sizni hech kim majburlash kerak emas, o'zingiz xohlashingiz kerak dedingiz. Yana loyiha bu ma'lum bir ishni boshlanishdan tugashigacha bo'lgan vaqt, resurs, isrok, xavf-xatar mutaxassis kadrlarni rejali asosda shu loyihani muvaffaqiyatli yakunlashga ishlatish deb tushunaman. Loyiha bu aniq ko'zlangan maqsadlarga erishish uchun harakatlar ketma-ketligini ta'minlovchi va o'z navbatida shu faoliyatlar ketma-ketligi orqali foyda olib keluvchi dastur. Buni qayerdandir yozib oldingizmi yo o'zingiz fikringiz? Jo Wikipediyaga o'xshab gapirdingiz-da. Loyiha o'zimizning biror bir o'ylagan ishimizni amalga oshirish uchun, ya'ni maqsadga erishish uchun tuzilgan ish deb bilaman. Birinchi maqsadimiz nima deydi? Aniq bir samimiylik, ya'ni o'sha qiladigan ishni chin dildan. Ertaga o'sha inson kelsin, yana qilgan ishimiz yoqqanligi sababli ertaga kelsin, samimiylikka asoslan. Biz bu narsani ko'rib chiqamiz. Sababi siz hozir sanab o'tayotgan narsalar loyihalarni boshqarishmikin degan savolga birgalikda javob berishimiz kerak. Sababi loyihalarni boshqarishda ma'lum bir shartlari bor-da. Loyihalar bu loyihami yoki loyiha emasmi degan savolni biz ajratib olishimiz kerak. Biron bir aniq bir maqsad sari barcha shu kerakli qadamlarni qo'yib, unga erishish. Bu ikkinchi bizani ideyamiz, fikrimiz shundan iboratki, o'zimizda ega bo'lgan resurslar orqali qadam va qadam deadline'lar bilan vaqtimizni har bir qadamimizga deadline qo'ygan holatda o'sha maqsadga aniq bir o'sha ideyamizga erishish. Tushunasizmi? Ya'ni mana asosiy g'oya shuki, siz loyihalarni boshqarish bilimi siz ham ish qilishingiz mumkin, video studiya boshqarishingiz mumkin, qanaqadir demak IT loyihalar qilishingiz mumkin. Farqi yo'q. Davlat ishida ishlashingiz mumkin, loyihalarni boshqarish. Lekin sizda ma'lum bir metodologiya bo'lmasa, qaysidir xodim hamkasbi sizdan ko'proq, ikki barobar ko'proq vazifa bajaryapti. Siz kamroq vazifa bajaryapsiz. Uni orqasida nima turibdi? Samaradorlikni belgi ko'rsatkichlari. Haligi anaqa bor-ku hikoya. Eshitganmisizlar? Ko'pchilik bu narsani gapiradi. Ikkita yonlangan ishchi, endi bizani demak sharoitlarimizga moslashtirib gapiraman. Karvonga boradi. Eshitganmisizlar? Demak, rahbar, ishi, biznes egasi, ikkita ishchisi yugurib keladi-da, birinma ketin, birinchisi aytadi. Shef deydi. Nimaga men oyiga, misol uchun, yiliga aytaylik 100 ming so'm, deylik misol uchun. Nariga hamkasib ham 5 barobar ko'p oylik to'laysiz. Nima bu? Adolatsizlik-ku bu, deydi. U aytadiki, bo'pti, xo'p, mayli, seni oyligini oshirib beraman. Mana yonimizdan karvon o'tib ketyapti. Bor, bilgin shu qayerga ketayotgan ekan, deydi. Yugurib ketadi-da, chaqqon bo'ladi, uchar bo'ladi. Boradi-da, uchib yarim soatda qizillab qaytib keladi-da, shef deydi, bu bular Toshkentdan Samarqandga ketayotgan ekan, deydi. Yaxshi, deydi. Xo'p, nima olib ketayotgan ekan, deydi.
iye deydi so'ramanman deydi yana tushadi. Yana yugurib tilini hali ana qilib osiltirib yana qaytib keladi. Ular anaqa olib ketayotgan ekan deydi. Paxta olib ketayotgan ekan deydi. Xo'p deydi, paxtani demak Toshkentdan Samarqandga olib ketayotgan ekan, necha puldan o'zi sotar ekan desa, voy deydi-da yana yugurib boradi. Xullas mashina qilib bir 15 ta savolni bunga berguncha ana bechora harsillab kelib har gal javoblarini olib keladi. Endi Nargis yigitini. Bor sanam bilib ket deydi. Boradi-da, xo'p deydi, shoshilmasdan bir xil bir ikkita savollarni bilib oladi-da, keyin borib yarim soatda emas, 1 soatda qaytib keladi. Xo'p, nima ekan desa, ha, Samarqandga ketayotgan ekan, paxta olib ketayotgan ekan. Kilosini, misol uchun 3 so'mdan sotar ekan. Ha, mana bu narsani keyin sotib nima qilar ekan desa, uni qaytib ishlab, keyin mana mahsulotga ishlatar ekan. Qancha olib ketayotgan hajmi desa, karavonda misol uchun aytaylikdan 1 tonna mahsulot. Xullas, hamma savoliga deyarli javob keladi. Keyin bittada, keyin olib keladi, xo'p deydi. Endi tushundingmi deydi. Ha, bo'ldi, men o'zim shunday ishlashim kerak ekan. Project management bo'yicha Hikmat Abdurahmonov master-klassiga borish kerak ekan deydi. Xullas shu, ikkita oddiy ishchi bo'lmasam, ikkalasi ham o'zimizni vatandosh, ikkalasi bir xil imkoniyat yaratilgan, lekin umuman boshqacha samaradorlik. Tushunasizmi? Samaradorlikda gap ko'p. Mana hozir do'stlarimiz sanab o'tgan mana gaplar, ha? Kimdir aytdiki, samimiylikda professional yondashuv. Demak, harakatlar ketma-ketligi, maqsadni aniq tushunib olish, motivatsiya, nimaga qilayotganini o'ziga savol berish kerak. Komanda kerak bo'lsa bir o'zi emas, sababi bir xillar o'ylaydiki, men o'zim hamma narsani qilaman deydi. Shunaqa odamlar esa ko'p. Qizg'anadi, ma'lumot qizg'anadi, bilim qizg'anadi, pul qizg'anadi, men hammasini o'zim qilaman degan komanda anaqalar hamkasbalarimiz bo'lgan. Bizana kompaniyamizda ham. Lekin grammatni yaxshi ishlaydigan odam qizg'anish kerak emas. Bir jamoa bo'lib ishlash kerak. Mayli, hozirgi kunda bir o'ziga yetarli, misol uchun yarimini olar, lekin bonusini hammasini olmas, bonusini bo'lishar, lekin davomliroq ishlaydi. Lekin loyihalari oshib boradi. Aytadi-yu gap, hozir uni ham bir ana qilamiz, win-win degan narsa bor, win-winni ham qisqacha gaplashishimiz mumkin. Ya'ni umumiy o'sha pirogni oshirishga harakat qiladi. Tushunasizmi? Faqat kichkina bo'lagini cho'nchagiga solish emas, o'shani kengaytirish o'ylaydi. Ya'ni dunyoqarash ham yetarli darajada keng bo'lish kerak. Mana bularning hammasi, hurmatli bizani demak do'stlar, loyihalarni boshqarish xarakteristikasini sanab o'tdik. Ha? Bo'lmasa oddiy narsalar, lekin ularni ma'lum bir tizimga keltirib, nimaga qilayotganimizni tushunsak, mana sizlarga loyihalarni boshqarish bir tarafdan oson tuyuladi, ikkinchi tarafdan har doimdek amalga oshirishda sal qiynalamiz. Loyihalarni boshqarishda demak, loyihalarni uchburchagi degan tushunchasi bor. Loyihalarni uchburchagi, ya'ni proyektni triugolnik deydi. Loyihalarni boshqarish, demak, prinsipida bu 3 ta asosiy omil borligidan demak dalolat beradi. Bu nima? Sodirjani, ya'ni kontent, ya'ni ichidagi ma'lumot, a? Demak, bu loyihani mana rus tilida давайте o'qib chiqaylik. Область деятельности, в ходе которой определяются чёткие цели проекта. Demak, при балансировании между объёмом работ, ресурсами, деньги, труд, материалы, энергия, пространство, ya'ni sizlar sanab o'tilgan narsa, время, качество и риски. Mana bu yerda 3 ta omil demak, asosida ishlaydi. Loyihani ma'lumoti, ya'ni ichidagi hamma bor bizga loyiha to'g'risida bilgan narsamiz. Ikkinchisi bu muddati va uchinchisi nima? Uni demak byudjet, ya'ni qiymat, qancha qiymat. Endi bitta oddiy narsani aytaman ta'kidlab, uni yana qo'shimcha o'zingizlarning misolingizdan, o'zingizlarning hayotingizdan menga javobini beringlar. Aytinglarchi menga, loyihani muddati o'zgarsa, uni qiymati va sifati o'zgaradimi? O'zgarmasligi mumkinmi? Unaqa qo'yaylik savol. Yo'q, nima uchun? Hech narsa o'zgarmasligi ham mumkin. Chunki misol keltiring. Misol uchun bizga bitta, misol uchun prezident misolini olib qurishda juda katta e'tibor beriladi. Misol uchun bitta korxonaga qurilish uchun zakaz berildi, o'shani qurib berdi. Xo'p. Sam muddat qay ketdi. Lekin sifatli chiqishi mumkin. Narxi o'sha qimmatbaho bo'lishi mumkin. Mana to'xtang, men sizga savol beraman. Muddati o'zgardi.
Oylikni qatdan olasiz ishchilarga? Cho'zilsa, mana muddati o'zgardi. Yoki yaxshi tarafga, yoki yomon tarafga. Ishchilarning oyligini qatdan to'laysiz. Qo'shimcha oshsa. Korxona nimasi bo'lsa demoqchilarmi? Yo, mana loyiha bor. Korxonani mana qarang, korxona bilan loyihani ajratib olaylik. Korxona bu boshqa narsa, loyiha bu boshqa narsa. Mana loyihada bizni sanab o'tgan, hozir silvan o'tkazgan ma'lumotimiz asosida aniq muddati bo'lish kerak. Loyiha, project, proyekt nima degani? Bu albatta muddat. Bu albatta byudjet, bu albatta aniq maqsad, kutilgan natija va komanda. Ya'ni har doim loyihada, misol uchun aytishimiz mumkinmi? Men bugun ishxonaga boraman, kelaman, bir oy ishlayman. Bu loyiha nima uchun? Bu harakat, bu demak jarayon, to'g'rimi? Demak, jarayon bilan loyihani farqini aniq bilib olishimiz kerak. Agar men aytsam, men bir oy ichida Sergeli tumanidagi coworking markazlariga borib 35 ta auditoriyadagi, demak, ishtirokchilar bilan ular menga aytaylik, misol uchun, shu bir oy ichida 100 ming so'm to'lashadi. Men ularga loyihalarni boshqarish to'g'risida aniq, demak, birinchi, masalan, 12 ta kursli etap bo'lsa, yarmini o'tkazib berishim kerak. Bu loyiha bo'lishi mumkinmi? Mana endi ichidagi atributlarni, anaqalar, omillarni sanab o'taylik. Menimcha bu yerda bor, vaqt bor, muddat bor, maqsad bor. Natija, kutiladigan natija bor. Agar men aytsam, men bu oy maza qilib, misol uchun, aylanaman, dunyo kezaman. Bo'lishi mumkinmi? Nima yetmayapti, misol uchun, loyiha bo'lishi uchun? Maqsad sal aniqroq emas, to'g'ri, maza qilish bu hamma uchun har xil maza qilish. Maza qilish, misol uchun, aylanish mumkin, suzish mumkin, Turkiyaga kurortga borish mumkin, yoki muzeylarni aylanish, tushunarsiz-da? Byudjetda aytdimmi? Byudjetda aytmadim, ha? Aniq qatliga borishimni aytmadim. Ya'ni tushunasizmi? Loyihalar bilan oddiy harakatlarning farqi bor-da. Mana o'shancha men sizga aniq sizni savolingizga ilinganim. Muddat o'zgarsa, deyapsiz, sifat yoki narxi o'zgarmasligi mumkin degan tezis bo'ldi. Qani, misol keltiraylik. Rahmat. Misol uchun bitta sizga nima berildi? O'zingizni misol uchun bir kishi tomonidan qilinadigan loyiha bo'lsa, sizga proyekt topshirildi. Xo'p. Aha. Men buni qilayman, amalga oshirayman, amalga oshirib bo'lishimga vaqt o'tib qoldi. Xo'p. Aha. Men birinchi yo'qotadigan narsa ishonchlilikni yo'qotadi. Ya'ni u o'zimni nima hamkorimga nisbatan ishonchlilik yo'qolish narsa. Agar cho'zib yuborsangiz. Cho'zib yuborsam, keyin boshqa korxonalar bu degani sifat o'zgardi deganimi? Sifat o'zgarmasligi. Yo, mana qarang, sifat deganda, klientni sizga bo'lgan munosabati ham sifat. Uni qoniqish-qoniqmasligi bu ham sifat. Qana qilib o'zgarmasligi mumkin? Agar siz bir oyda qilib beraman desangiz-da, uni 3 oyga cho'zib yuborsangiz. Kecha qizimni tug'ilgan kuni bo'ldi-da. Rahmat. Demak, qizim o'zi mustaqil, xohlasangiz o'tiring, mana qilamiz. O'tirib ham javob beraylik, qulayroq bo'ladi. Xullas, 15 yoshga to'ldi. Bir hafta oldin tayyorgarlik qilishni boshladi. Shariklarni o'zi zakaz qildi. Ya'ni o'sha o'ziga, dugonalariga sharik zakaz qildi va hokazo. Bolalar bilan gaplashdi, muloqot qildi, vazifa aniq, sharik qo'yib berish kerak tug'ilgan kuniga. Demak, tug'ilgan kunni boshlanish payti 6:30 kech payt. O'tkazadigan joyi o'zimizning uyimiz. Ya'ni loyihani anaqalarini sanab o'tyapman, sizlarga shartlarini sanab o'tyapman. Bu bolalar, ikkita bolalar kirib keldi soat 7 da. Tug'ilgan kun 6:30 da boshlanyapti. Mehmonlar ichkarida o'tiribdi. Bular qishayib kirib kelyapti. Mana qilib. Aka, uzr, men aytdim bolalar rot qildinglar dedim. Bolalar ichkarida, sizlar shariklar bilan kirib kelasizlar. Hozir hammani oldi olasizlarmi doimo? Uzr, probkada tiqilib qoldik-da, deyapti-da. Haligi. Men endi men ularga tushuntirmayman-ku, yigitlar, loyihalarni loyihani to'g'ri bajarish bu 6:30 dagi tadbirga 5:30 da kelish. Sizlarning navbatga bo'lmagan. Ha, misol uchun aytishadi-yu, nemislarda gap bor. Demak, punktuallik bu uchrashuvga vaqtida kelish emas deyshadi. Uchrashuvga oldinroq kelish. Tushunasizmi? Ya'ni o'sha sharikni o'rnatish uchun, klient qoniqish uchun nima bo'lish kerak? Bular yarim soat kamida vaqt oldinroq qo'yish kerak. Sababi tug'ilgan kun ular uchun standart jarayon. Ismi o'zgarishi mumkin, ya'ni harflari o'zgarishi mumkin. Raqami o'zgarishi mumkin, lekin o'sha sharik, o'sha nasosni uradi, o'sha jarayon taxminan o'sha joyiga osadi. Ya'ni vaqtini biladi, qancha vaqt olishini. Lekin yigitlar qishayib, ana qilib, endi yosh bola bo'lib kelishgan. Aytmoqchimanki,
Meni qoniqishim, eng asosiy qizimni qoniqishi juda ham anaqa bo'ldi. 300 mingga ham kelishuvdi. Ada men 250 ming bersam maylimi dedi. Men aytdim, bersang bo'ladi, lekin qanaqa tushuntirasan desam, vaqtida qilishmadi-yu, men qoniqmadim-ku deydi. Ya'ni pulidan o'zi anaqa qilyapti, shtraf qilmoqchi ijrochilarni. Aytmoqchimanki, bu uchburchakda doimiy uzviy bog'liqlik bor. Bu shu narsani aniq bizni qoida sifatida o'zimizga yozib olaylik. Shu narsani esdan chiqarmaylik. Ya'ni biz zakashik bo'lamizmi, ijrochi bo'lamizmi, har doim o'zimizni, demak, fikrimizni ushaylik. Agar vaqtida bajarmasak, sifati o'zgaradi. Yoki narx oshadi. Misol uchun kimdir aytadiki, "Menga bitta smenada emas, ikkita smenani ishlab qilib bergan" deydi. Ha? Shunaqa bir xil payt sharoitimiz bo'ladi. U ham aytadi, "Gap yo'q" deydi. Narxni oshiraman deydi. Avtomat tarzda. Sifatini ushlab qolishga harakat qiladi, ya'ni sifati o'zgarmaydi, lekin sirasi narx o'zgarishi boshlanadi. Bizda o'tgan yili Texnoplazaga borganmisizlar, biznes markazimiz bor. Ba'zilaringiz balki borgan bo'lishingiz mumkin. Yashnobod tumanida joylashgan. Bizda juda ham katta showroom bor edi. Kirganingizda 8-9 metr balandlikdagi pataloglar va 42 metrli showroom. Boshida uni qurayotganda biz samosval, pogrushik, texnikalarni joylashtirishni o'ylagandik. 2012 yil biznes markazini ishga tushirganmiz. Lekin faoliyatimiz davomida shu narsani ko'rdikki, katta og'ir texnikani binoni ichiga olib kirib, olib chiqish birinchidan kafelni sindirish ehtimolini oshirar ekan, bo'lmasam o'shani o'ylab qilganmiz. Undan ham burun klientlar shunchalik oldi sotdi tez bo'ladiki, tutun chiqishi, umuman juda ham ko'p texnik muammolarni, demak, tug'dirgani uchun va eng kerakligi faoliyatimizdan o'zgarish tufayli biz o'tni ofis kabinetlarini qilishni o'yladik. Ya'ni 8 metr balandlik joyda 2 qavat, demak, qo'shimcha ofis maydonlarini shakllantirishni maqsad qilib qo'ydik. Va shu uchun mana loyihalarda ustav proyekti degan tushuncha bor. Mana sizlarga bitta bu namuna. Biz mana zakashik sifatida chiqdik. Ijrochi bizani o'sha upravdelamiz bo'ldi. Muddati, demak, sababi nimaga bu narsani restayling qilishni qaror qabul qilganmiz? Mazmuni nimaga kiradi ichiga? Ya'ni interyerni o'zgartirish, demak, ichidagi foydalanish maydonini oshirish va komfortligini oshirish. U narsa, demak, aniq raqamlarda ko'rsatilgan, butga tushmagan faqat. Maqsadi binoni muvaffaqiyatli faoliyatini oshirish, natijada, demak, binoda, demak, ofis maydonlari 95% topshirilishi kerak, qoniqish 90% kamida bo'lishi kerak, demak, va binoimizni kirdi chiqdisi kamida 30%ga oshirish kerak va bir qancha boshqa maqsadlarni qo'yganmiz. Cheklovlar, albatta, byudjet. Cheklovlardan biri bu kunduzi ishlash mumkin emas edi. Ya'ni kunduzi hamma kirib chiqqani uchun faqat kechki payt ishlash shartini qo'yganmiz quruvchi brigadalarga. Va demak, binoni konstruktsiyaviy o'zgarish kirita olmasligimiz bu ham bizning cheklovlarimiz. Ya'ni shunaqa cheklovlar bilan ishni boshladik. Bu mana restylingdan oldingi ko'rinishi. Ya'ni mana katta ko'rishingiz bo'yicha mana showroom, bu yerda xonalar bor, mana katta showroom. Orasidan muskullarni taxlab qo'yganmiz. Lekin bu bizani faoliyatimizni, demak, ishimizga uje to'g'ri kelmadi. Restyling nimaligini bilamiz, ya'ni stilni o'zgartirish, dizaynni o'zgartirish. Bu mana, demak, yangi loyiha qilindi de, mana haligi showroomda ko'rasizlarmi, yangi xonalar paydo bo'lish boshladi, 2 qavatda. Va lounge zona, demak, dizayn proyekt qildik. Va mana bu yerda ko'rasizlarmi, 2 qavatda yana xonalar loyihalashtirildi. Bu yerdan kirganingizda qo'shimcha va mana mana bu xonalarni ham hajmi o'zgardi. Mana mamentdan yopilardi, qo'shimcha bu yoqdan devorlarni o'zgartirib qildik. Shu loyihani amalga oshirish ma'lum bir vaqt oldi va mana bu restylingdan keyingi dizayn, 3D dizayni. Kirganingizda mana xonalar paydo bo'ldi, mana bular ham yo'q edi. Ahamiyat bergan bo'lsanglar, mana 2-chi qavatdagi kabinetlar va mana mamnaqa lounge zona, amfiteatrga o'xshagan narsa qildik. Va hammasi kech payt. Faqat ish tugaydi, soat 7 dan boshlanadi, soat ertalab 7-8 lagacha ishlaydi. Ya'ni albatta bu nima qildi bizani, loyihamizni, byudjetini? Oshirdi, sababi hamma ham kunduzi emas, kech payt ishlash xohlamaydi, to'g'rimi? Bu qo'shimcha bizani narximizga ta'sir qildi. Haligi uchburchagimizga ta'sir qildi. Va bu mana hozirgi ahvoli. Mana ko'rib turibsizlarki, o'sha narsani qildik, amfiteatr. Bu yerda mana kabinetlar, qo'shimcha kabinetlar paydo bo'ldi. Umumiy dizayn o'zgardi, chiroqlari, mana bunaqa loft elementlar qo'shdik.
zona, merkez zonalar qo'shdik, reception joyini o'zgartirdik va ikkinchi etajda xonalar paydo bo'ldi. Bu klassik loyihani misoli. O'xshabdimi? Savol. Ustav proyekti bu ichki hujjat, bu davlatga topshirilgan hujjatingiz emas. Bu o'zingizni mana zakazchik sifatida ijrochi bilan asosiy kelishuv ramkasi desa bo'ladi. Ya'ni ustav odatda bir bet, ikki betlik narsa. Loyihani endi boshlayotganda hamma nyuansini bilmaymiz, to'g'rimi? Byudjet detalizatsiyalarini bilmaymiz. Nechta brigada, necha soat ishlashlarini bilmaymiz. Lekin zakazchik bilan ijrochining orasidagi prinsipial kelishuv. Tushundingizmi? Byudjet etasizki, men 100 ming dollar berishga tayyorman mashhur qurilishga. Bir yilda bajarib berasan. I asosiy cheklovlarni etasiz. Kunduz emas, faqat kech payt ishlaysan. Qo'shnilardan gap eshitishim kerak emas. Hamma joy toza bo'lishi kerak va iloji bo'lsa ham yana qanaqadir o'zingizni fikrlaringiz bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Ijrochiga. O'shalarni kelishib olasiz-ku, lekin nima? Og'izdagi emas, yozma qilishingiz kerak. Nimaga? Bo'lmasam nima boshlanadi? Siz unaqa deb o'ylovdingiz, men unaqa degan edim, aslida men unaqa edi, kelishuv tamom. Shu bilan bosh og'riq boshlanadi. Afsuski bizada 100% ijrolarda bizada mana hozir kundalik hayotimizdan oladigan bo'lsak, menimcha 90% afsuski tushunmovchiliklar boshida kelishuv yaxshi bo'lmaganini anaqasi asoratlari. O'shaning uchun men tavsiya qilaman, bu narsani xolisiyli diniy nuqtai nazardan, xolisiyli yuridik nuqtai nazardan, hamma nuqtai nazardan shu narsa 100 marta aytilgan. Kelishuvni qog'ozga tushiringlar. Kelishuvni tushirayotganda asosiy joylarni kelishib olinglar. Vaqti, puli, shartlari shu narsani qilib olish kerak. Loyihangizni muvaffaqiyatli amalga oshishini asosiy omillardan biri boshida to'g'ri kelishuv qilib olish. Loyihani shu eng asosiy qonunlaridan biri. Kim agile degan narsani eshitgan? Mana klassik ananaviy project management bor. Uni mana ko'p, demak, nyuanslari bor, rejalash, byudjet qilish, hammasini ketma-ketlikda qilish, ko'p narsani gapirdik. Lekin hozirgi oxirgi 10 yil ichida agile metodologiyasini ko'pchilik tatbiq qilish boshlandi. Tasavvur qilinglik, ananaviy yo'lda loyihani qanaqa qilardingiz? Sherigingiz bilan kelishdingiz, aytaylik 10 ming dollar pulimiz bor o'quv markazini ochishga. O'sha o'quv markazini dizaynini qilamiz, biznes rejasini tuzamiz, klientlarimiz kimligini bilamiz de, hammasini rejalashtirib olganimizdan keyin binoni qurib, keyin klientni o'sha qilib ilk bor chaqiramiz, ha? Va ishimizni faoliyatini boshlaymiz. Bu ananaviy project management. Agile nima qilyapti? Agile aytayaptiki, metodologiyasi. Klient bilan hali biznes markazni ishga tushirishdan oldin gaplashamiz deydi. Klient oldiga chiqamiz. Abituriyentmi, yosh katta odammi, chet elga ketmoqchi bo'lgan insonmi? De, uni misol uchun muammosini o'rganamiz deydi. Ya'ni o'zi nimaga o'quv markaziga kelmoqchisan degan savolni beramiz. Qurilishda, boshqa soha ishlab chiqarishda, hamma sohada shu. Ya'ni biznesni yo'lga qo'yib yuborishdan oldin klient bilan doimiy muloqotda bo'lib so'rash. Nima uchun qilmoqchisiz bu narsani? A, men chet elga abituriyent sifatida ketmoqchiman. Borasiz-ku, dizaynni shunga qarab to'g'rilab, mana mana bunaqa o'quv markazi bo'lsa, kirarmidingiz deb oldiga kirib savol berasiz. Mamedni to'g'rilasiz, yaxshi ekan, lekin mamimiz menga to'g'ri kelmaydi dedi. Olasiz-ku uni feedback sifatida. Yana borib, dizayningizni, biznes rejangizni jarayon davomida o'zgartirib turasiz va kromaki aytgandek, mahsulot tayyor bo'lishini jarayonida, oxirida emas, siz mahsulotingizni, loyihangizni doimiy feedback orqali o'zgartirib turishingiz. Buni hisobiga nima yutamiz? Vaqt yutamiz. Sifatini, ya'ni klientga yaqinroq nima xohlayotgan ehtiyojini asosida tushunamiz. Kerak bo'lmagan joylarini qoldiramiz chetga va eng asosiy klientni qiziqtirayotgan mahsulot produktimizdagi narsalarga urg'u beramiz. Mana shu metodologiya hozir juda ham katta revolyutsiya qilyapti loyihalarni boshqarish yo'nalishida. Xulosaga keladigan bo'lsak, bu kichkina kompaniyami, o'rta hajmdagi korxonami, davlat tashkilotimi hozir samaradorligini oshirishga yangi yo'llarni izlash kerak. Loyihalarni boshqarish ananaviy uslublari va zamonaviy uslublarini ishlatishimiz kerak. Maqsadimiz nima? Raqobatbardoshlikni oshirish. Agar biz raqobatdan qo'rqsak, nima bo'lamiz? Bankrot bo'lamiz. Bizdan
Hozir mana do'stimiz aytgandek unumliroq raqobatchilar paydo bo'ladi. Chet eldan ayniqsa mamlakat ochilgan sari raqobat kelaveradi. Bizda qancha o'zimizni proteksionizm rejimida ushlagan bo'lsak, shunchalik hammadan orqada qolgan bo'lamiz. O'shaning uchun tezroq shu narsani ochib, jarayonlarni, mahsulotimizni, tan narxini boshqatdan ko'rib chiqish, komandalarimizni ishlash uslublarini boshqatdan ko'rib chiqish. Ko'p joylarda rasmiyatchilikdan ketishimiz kerak. Aytangi piramidani teskari qo'yishimiz kerak. Mutaxassislar, ijrochilar asosiy bizni kvalifikatsiyasi bor professionalga aylanish kerak. Rahbar faqat ularga resurslarni qo'liga berish kerak. Pul, joy, vazifalarni aniqligi va vakolat. Bersak, qolganini ijrochilarni o'zi komanda jamoatlarga, jamoalarga birlashib ijro qilishga hamma imkoniyatni yaratib berishimiz kerak. E'tiboringizlar uchun rahmat. Agar qaysidir joylarda biz bir narsani qamrab olmagan bo'lsak, qo'shimchalaringiz bo'lsa, yechilmagan savollarimiz bo'lsa, marhamat. Qancha bir 10, 15, 20 minut agar qarshi bo'lmasanglar, suhbatga bag'ishlasak, marhamat.